So'nggi yillarda O'zbekistonda davlat aktivlarini boshqarish va xususiylashtirish tizimi yangi bosqichga ko'tarildi. Iqtisodiyotda davlat ishtirokini qisqartirish borasidagi islohotlar mustahkam huquqiy asosga ega bo'ldi. 2023-yilda davlat mulkini boshqarish to'g'risidagi, 2024-yilda esa davlat mulkini xususiylashtirish to'g'risidagi yangi qonunlar qabul qilindi. Xususiylashtirish hajmi keskin oshdi. 2020-yilgacha bo'lgan 10 yil davomida ushbu ko'rsatkich bor yo'g'i 1 trillion 100 milliard so'mni tashkil etgan bo'lsa, 2020-2025 yillarda ushbu ko'rsatkich 77 trillion 600 milliard so'mni, ya'ni qariyb 55 baravar ko'pni tashkil etdi. Xususiylashtirishning zamonaviy va xalqaro amaliyotga mos mexanizmlari joriy etildi. Sot yoki tushuntir tamoyili asosida 2021-2025 yillar davomida davlat ishtirokidagi korxonalar soni 61% ga qisqartirildi. Yirik va strategik aktivlarga xususiy kapitalni jalb qilish yo'nalishida ham muhim natijalarga erishildi. Coca-Cola Uzbekistan 252 million AQSh dollariga, Ipoteka bank 324 million dollarga, Samarqand avtomobil zavodining 75,2% davlat ulushi esa 80 million dollarga sotildi. Yer uchastkalaridan foydalanish va ularni xususiylashtirish bo'yicha ham ijobiy dinamika kuzatildi. 2022-2025 yillarda auksion savdolarga mulk va ijara huquqi asosida chiqarilgan hamda sotilgan yer uchastkalari hajmi qariyb 4 barobarga oshdi. 2026 yilning birinchi yarim yilligida 1800 gektar yer uchastkasi sotildi va 2022 yildagi yillik ko'rsatkichga nisbatan sezilarli o'sish qayd etildi. Shuningdek, fuqarolar va yuridik shaxslarning qishloq xo'jaligiga mo'ljallanmagan yer uchastkalarini xususiylashtirish bo'yicha murojaatlari soni 2022 yilga nisbatan qariyb 5 barobar ko'paydi. E-auksion platformasi orqali 1 million 500 mingga yaqin mulk savdoga chiqarilib, 1 million 200 mingdan ortiq realizatsiya qilindi. Tadbirkorlar uchun aktivlar qiymatini bo'lib-bo'lib to'lash, chegirmalardan foydalanish va davlat mulkini uzoq muddat ijaraga olib, to'g'ridan-to'g'ri sotib olish imkoniyati yaratildi. 2030-yilgacha nodavlat sektor ulushini 85% ga yetkazish, davlat ishtirokidagi korxonalar sonini qariyb 6 barobarga qisqartirish rejalashtirilgan. Davlat aktivlarini boshqarish agentligi samarali boshqaruv, xususiylashtirish va investitsiyalar orqali yangi iqtisodiy imkoniyatlar yaratish yo'lida.